Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili odida murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi videomizda 2018-yil nomi ostida bosilib chiqqan testlarni 50 tasini tahlilini ko'rib chiqamiz. Qolganlarini asta-sekinlikda mana ushbu kanalga joylashtirib boraman. Yashirmayman, buni javoblari bilan Telegram ijtimoiy tarmoqlarida hamma kanallarda chiqdi. Faqatgina biz bugun nega aynan shu javob belgilanganligini ko'rib chiqamiz birgalikda. Demak, birinchi savolga qaraydigan bo'lsak, Mark yashaydi bo'lyapti. Katta shaharda yashaydi bo'lishi kerak. Shun sababli in predlogini ishlatamiz. In ichida deb, ya'ni ichida da deb tarjima qilinadi. Qolgan B va C variantlarini olib tashlaymiz. Buni xatoligining sababi uning tarkibida of varligi uchun xato bo'yicha of bo'lgandan keyin har ikkala qism ot bo'lishi kerak. Lekin bu yerda variantga qarasangiz lived kabi fe'l var. Bu tarafta lekin epexit degan otli qurilma mavjud. Har ikkala taraf ot bo'lmaganligi sababli of varianti xato. By nega xato bo'lyapti? By yuanada deb tarjima qilinadi, lekin bydan keyin yuanada degan ma'noda hech qanday artikl bo'lmasligi kerak. Shu boisdan C variantni ham xato qilib olib tashlaymiz. Boisi bydan keyin hech qanaqa predlog kelmaydi. Misol uchun by bus, by train bo'lishi mumkin. By river daryo yuanada bo'lishi mumkin. A bilan D qolyapti. Endi keyingi qismga qaraymiz. Negami, ofmi? Buni bilish uchun boya o'rgangan qoidamizga binoan ofni har ikkala qismida ot bo'lishi kerak. Lekin tarjima ham to'g'ri kelishi kerak. A big city of the factory bo'lsa, fabrikaning katta shahri bo'ladi. Hech zamonda hech bir davlatda fabrikaning ichida davlat joylashmagan. Shu sababli D variant ham ma'no jihatdan xato bo'lib chiqib ketadi. Faqatgina A variant qoladi. Ikkinchi savolga birgalikda qaraymiz. Biz to'xtalik. Qo'qonda to'xtalik bo'lishi kerak. Demak, o'sha D degan ma'no beruvchi in predlogini tanlaymiz. From nega xato? B variantda Qo'qondan to'xtalik bo'lmaydi. Ma'noni buzib yubora o'zbek tilida, ingliz tilida. Endi Qo'qon uchun to'xtalik umuman xato. Ma'noni buzib yuborasiz. Sini ham olib tashlaymiz. A bilan D qolyapti. In bo'ldi. Bu tarafga qaraymiz. From keyin to bo'lyapti. Endi tarjimasini kelishtirsakgina javob to'g'riroq bo'ladi. We stopped in Qo'qon. Biz Qo'qonda to'xtadik. Then drove from Fargana. Keyin Farg'onadan haydadik bo'lmaydi. Xato. Sababi Qo'qonda to'xtagan odam birdaniga mashinasi Farg'onada paydo bo'lib qolib, Farg'onada mashinani haydab chiqib ketmaydi. Aksincha Qo'qonda to'xtab, keyin Farg'ona tomon yo'naldiki, mashinani haydab esa to'g'riroq bo'ladi. Shu sababli to'g'ri javob D variant ikkinchisi. Uchinchi savolga qaraymiz. Allaqachon kech bo'ldi degan so'zga e'tibor berishimiz kerak. Keyin oyim meni jo'natdi deyapti. Qayerga jo'natdi? Asosan kravat bilan aniq yoki aniq artikl ishlatiladi yoki chiziqcha bo'ladi. Aniq artikl ishlatsa, o'sha kravatni ustiga o'tirish uchun jo'natmoq bo'ladi. Ya'ni go to the bed bo'lsa kravatga bormoq, o'tirish uchun bormoq masalan. Endi go to bed bo'lsa yoki stand to bed bo'lsa uxlash uchun jo'natmoq degan ma'noda bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri javobimiz C bo'ladi. Agar to the bed bo'lganda edi, kun kech bo'ldi, oyim meni kravatga o'tirish uchun jo'natardi degan ma'no bo'lardi A variant bo'lsak. Shu sababdan A variant chiqib ketadi. Samga keladigan bo'lsak, sam birlikda ortlar bilan ishlatilmaydi. Xato. B variantga keladigan bo'lsak, ebet bo'lmaydi. Uyda onasi bolasini jo'natayotgan joy hech qachon noaniq bo'lmaydi. Qandaydir bir kravat ustiga borib o'tir degan ma'noda jo'natadi. Shu sababli A, B varianti ham xato. 4-chi savolga qaraymiz. 4-chi savolga truth degan narsani e'tiborga olsak, haqiqat degan tell the truth o'zgarmaydi. Aniq artikl bilan kelish kerak. A variant truz bo'ladi. Qolgani sam truz bo'lmaydi. Sanalmaydigan ot ekan deb samni birato'la qo'yish mutlaqo xato. Chiziqcha ham bo'lmaydi. E truz bo'lib sanalmaydigan ot bilan birlik artikl, noaniq artikl kelmaydi. Xato. Faqatgina A variant qoladi. 5-chi savolga qaraymiz. Ufq tomonlari berilgan ekan. Ufq tomonini ostiga chizib olamiz. Demak, ufq tomonlari bilan artikl ishlatilishi qoidasi bor. Ufq tomonlariga nisbatan artikl ishlatiladi. Ufq tomonlari bilan kelgan otlar qo'shilib kelgan taqdirda agar ufq tomonlaridan keyin kelayotgan ot atoqli bo'lsa artikl ishlatamiz, turdoshli bo'lsa ishlatamiz. Misol uchun
North America, Shimoli Amerika. Sizda North America deyish xato, bois Amerika atoqlot bu holatda ishlatilmaydi. Aksincha turdoshat bo'layotgan bo'lsa, misol uchun the northern sea bo'lishi mumkin, shimoliy dengiz bu. Mana shuna holatda turdoshat bo'lganda bu tomonlardan keyin artikel ishlatiladi. Bu yerda of kelyapti. Of bo'lganligi sababli Italiyaning aynan shimol tomonida bitta mamlakatni bitta shimol tomonini inobatga olib, aniq deya A variantda qo'yamiz. Sam north bo'lmaydi, ma'noni butkul buzib yuboradi. D variantda chiziqcha ham bo'lmaydi, E north xato. Of holatidagi of tomonlaridan oldin Z aniq artiklni ishlatgan ma'qulroq. 6-chi savolga qaraymiz. Go on a picnic degan narsani inobatga olish kerak. Bu artikllarda qoida bor. Travel so'zi bilan artikl kelmaydi, lekin ana piknik, tog' sayri va boshqa sayrlar journey bo'lishi mumkin. Mana shunaqa holatlarda artiklni ishlatgan ma'qulroq. Next Saturday kelgusi shanba bo'lganligi sababli tog' sayriga borish g'oyasi tug'ildi bu. G'oyasi bor bo'la, A variant E piknikni belgilaymiz. Z bo'lishi xato, ma'noni buzib yuboradi. Talaffuzga ham g'alati, hamisa Z qo'yiladi degan qoidani o'zi mavjud emas. Buning uchun alohida sharoit bo'lishi kerak. Buni quyidagi testlarda birgalikda ko'rib chiqamiz. Shunga doir yana bir savol bor. Endi 7-chi savolda ham xuddi shunday. Piknik bor. Yana ostiga chizamiz. Lekin bunda piknik yesterday bo'layapti. Kechagi. Kechagi narsa 100% hammaga aniq bo'ladi. Demak, bu C variant. Yuqorida nega E bo'ldi degan savol tug'ilishi tabiiy. Boisi kelasi shanba bo'layapti. Kelasi shanba borilayotgan tog' sayri aniq emas. O'sha shanbagacha qayergadir borish hali aniqlashib qoladi. Muhimi tog' sayriga borish degan narsasi bor. Noaniq bo'layapti, shu sababli E bo'layapti. Lekin kecha bo'lgandan keyin tog' sayri aniq bo'la, qayerga borganligi ham aniq, shu sababli C variant Z picnic degan javob to'g'ri bo'ldi. 8-chi savol. Where is my blue shirt? Mening ko'k ko'ylagim qayerda? U kiryosh mashinasining ichida bo'ladi. Aniq mashina ichida bo'lgani uchun Z variant to'g'ri bo'lyapti. Keyingi savollarga birgalikda qarab chiqamiz. 9-chi test. Have fe'liga qaraymiz. Have got, has got. O'tgan zamonda had shaklida kelyapti. Bulardan keyin odatda birlamchi sifatida noaniq artikl E ishlatiladi. Z artikl kelishi bu holatda xato. Asosan to be va have got, has got fe'llaridan keyin noaniq artikl kelishi shart. Shu sababli A variant to'g'ri bo'lyapti. 10-chi savolga qaraymiz. Last night we went to the restaurant. O'tgan tunda biz restoranga bordik. Va beef, mol go'shti va we had degan narsaga e'tiborga olishimiz kerak. Beef, mol go'shti sanalmaydi. Shu sababli A variant bilan B variantni olib tashlaymiz. This qolyapti. This hozirgi zamonga dalolat qilganligi sababli chiqib ketadi. Negaki kechagi bo'lgan narsani bu deb aytib bermaydi, hatto o'zimiz tilda ham. Bu Z bo'lganda sal to'g'riroq bo'lardi, lekin testda u variant bo'lmaganligi sababli bitta to'g'ri javob C variant qolyapti. Endi yana savol tug'ilishi tabiiy. We had yana bo'layapti-ku, nega noaniq emas deb. Negaki o'sha restoranda mol go'shti aniq olib kelingan. Yuqorida savolga qaraydigan bo'lsak, men qandaydir kir yuvish mashinam bo'lishini istardim deyapti. Aniq bitta, markasi aniq, qaysi kompaniyadanligi aniq bo'lgan kir yuvish mashinasini xohlamasa kerak inson. Umumiy ma'noda aytganligi sababli 9-da A variant bo'lyapti. 10-ga kelayotgan bo'lsak, yegan mol go'shti aniq variantda bo'lganligi sababli C variant to'g'ri bo'lyapti. The beef javobi. 11-ga keladigan bo'lsak, to be fe'lidan keyin yuqorida ham aytib o'tdim, to be va have got, has got fe'llaridan keyin an artikl ishlatiladi. Engineer'ga qaraymiz, bosh harfi unli bo'lganligi sababli an artiklni qo'llaymiz. Noaniq artiklni qolgani xato. 12-chi savol. Most mirrors are made of from glass. Endi glass so'ziga to'xtaladigan bo'lsak, glass artikl olsa boshqacha, artikl olmasa boshqacha tarjima qilinadi. Artikl olsa stakan bo'ladi. Stakandan hech zamonda oyna yasalmaydi. A variant ketdi shuning uchun.
B variantda xatoligin sababi N glass bo'lmaydi. Glass unli bilan boshlanishi kerak bu holatda. Z ga kelayotgan bo'lsak, artikel olsa dedim, stakan ma'nosini bildiradi. Shu sababli xato bo'lib C variantdan chiqib ketadi, faqat D variant chiziqcha qoladi. Chunki sanalmaydigan artikel olmaydi. Ko'zgular shishadan yasaladi deb tarjima qilinadi. Shu sababli 12 savol javobi D bo'ldi. 13 ga qaraymiz. Baydan keyin hech qanaqa predlog kelmaydi. Ostiga chizamiz. To'g'ri javob C variant. Qolgan xato, qolganlari xato. Bo'yicha baydan keyin predlog ishlatilmaydi. Odatda predlog emas, artikel ishlatilmaydi. Yanglishib ketman. O'zi bayni o'zi predlog. 14-chi savol. 14-chi savolda mana Geneva degan so'zga e'tibor bersak, bo'lgani artikelda qoida bor edi, ya'ni artikel ishlatiladigan shahar nomlari yoki davlat nomlari atigi ro'yxati adashmasam 18 ta edi, lekin Genova ularni tarkibida emas. Shu sababli to'g'ri javob A variant bo'ldi. E, Z, Z degan narsalar xato birato bo'lib chiqib ketadi. 15-chi savolga qaraymiz. If I went to a desert island, men o'sha odam bormayotgan cho'lga borib qolganimda edi, I would take a football and my guitar so I could write music. Futbol degan so'zga qaraymiz. Futbol xuddi glassga o'xshab artikel olsa tarjima o'zgaradi, artikel olmasa tarjima o'zgaradi. Ya'ni futbolning o'zi futbol o'yini, e futbol bo'lsa futbol to'pi bo'ladi. Shu sababli to'g'ri javob C bo'ladi. Negaki, men odam bormas joydagi orolga borib qolganimda edi, o'zim bilan kaprogim bilan gitaramni olardim. Futbol kaprogim deyapti. Bu yerda futbol o'yinini ko'tarib olish mumkin emas, negaki u narsani ko'rib bo'lmaydi. Ma'lumot desam bo'ladi. O'yin bo'lib, jamoa bo'lib o'ynagandan keyin futbol degan nomni oladi, lekin u jamoani birato'la yetaklab ketish holati mumkin emas. I would take a football bo'ladi, ya'ni futbol to'pi degan ma'noda kelyapti. 16-chi savolga qaraymiz. Mana handles degan qismga qarasak bo'ldi. Demak, bu present simple'dagi gap. Present simple'da bilasiz, a year, a day, a month degan holatlar uchrab noaniq artikel keladi va tarjimasi yiliga, kuniga, oyiga deb tarjima qilinadi. Endi tarjima qiladigan bo'lsak, Heathrow Airport handles over 64 million passengers a year. Yiliga 64 million insonni Heathrow aeroporti qabul qilib oladi, bo'lyapti. Ya'ni present simple'da o'sha vaqt iboralari bilan a predlogi keladi va o'zbek tilidagi ga degan so'zga to'g'ri keladi. A year yiliga, a day kuniga tarzda ishlatiladi. Keyingi savolga birgalikda qaraymiz. 17-chi savol. Have feel'ga qaraymiz. Have feel'dan keyin odatda an artikli keladi. Elected degan so'zga otdan oldin sifat kelyapti. Mayor otdan oldin sifatga kelganligi sabab sifatga qarab artikl tanlaymiz. Unli bilan boshlanganligi uchun C'dagi an noaniq artiklni olib tashlaymiz. Bitta to'g'ri javob B qoladi. Qolgani xato. 18-chi savolga qaraymiz. Maoris ostiga chizib olamiz. Maoris xalq, ya'ni Yangi Zelandiyada yashayotgan xalqlar maoriyalar deyiladi. Butun bir xalqni bildirganligi sababli A variantdagi Z artiklini qo'yamiz. E maoris xato, bo'yicha bu tarafda ko'plik shakldagi fe'l ham kelgan. Shu sababli EN degan javoblarni xato deya chiqarib tashlaymiz. This deyish uchun asos yo'q, bo'yicha bu tarafda ko'plik fe'l keladi. Shu sababli B ham chiqib ketadi, o'z-o'zidan to'g'ri javob A variantda Z qoladi. Tamom. 19-chi savol. Vektor felt sleep and tired. Vektor charchadi va uyqusi kelyapti. All I need is a cup of coffee. Menga kerak barcha narsa bu bir finjon qahva bo'lishi kerak. Ya'ni hisobsiz holatida kelyapti. A cup of coffee ostiga chizib olamiz. The cup of coffee degan shakl o'zi yo'q, chunki hisobsizlar noaniq artikl bilan keladi odatda. N bo'lish uchun asos yo'q. Bo'yicha undosh bilan boshlangan. Ustiga chizib qo'yamiz. Chiziqcha bo'lish mumkin emas. Cup of coffee tarsa kelmaydi. Negaki, bir finjon qahva demoqchi bo'lsak, a cup of coffee degan birikmani ishlatamiz. 20-chi savolga qaraymiz. 20-chi savolda man Londoners degan qismni tagiga chizib olamiz. In the first 6 months of 26 2006 yilning 1-6 oyligida bo'lyapti. Demak, Londonersga qarab Z qo'ya olmaymiz. Boisi
kishilik almashlaridan keyin kelayotgan birinchi so'z bu fe'l so'z turkumi. A londoners bu ot shu sababli chiqib ketadi. A zayr bo'lganda edi. Zayr ham ma'no buzvarar ekan, lekin aniqlovchi olmas shaklga kelsagina undan keyin ot kelishi mumkin, lekin kishilik almashdan keyin bir to'la ot kelmaydi, xato. Zayr turib tursin. A variantda e bo'lmaydi, chunki ko'plikdagi kishini bildirayapti. A variantni ham olib tashlaymiz. Zayr bilan d qolyapti. Demak, matn testi variantni o'qiyotgan bo'lsak, Londonerslar deyapti-da, aniq qayerdaligi aytilmagan. Buning uchun aynan ko'rsatish uchun ko'rsatish olmashi bizga shart emas, lekin bo'yicha tarjimani buzib yuboradi. Faqat yana noaniq d varianti belgilaymiz chiziqcha shaklda. Qolgani mutlaqo ma'no jihatdan xato. Zaydan keyin fe'l kelish kerak, e bo'lish uchun ot birlikda bo'lish kerak, this bo'lish uchun esa asos yo'q belgilashimiz uchun. 21-savol. The Earth is the fifth largest planet in our solar system. Solar sistemga qarash kerak. Quyosh sistemasi degan so'z bilan artikl ishlatilmay bitta to'rt javob D variant qoladi, qolgani xato. 22-savol. Bu tarafta bu gapni boshqa qarab kelaylik bo'lsak, the more bo'layapti, bu tarafda ham more bor. Bilasiz, z qiyosiy sifat plus z qiyosiy sifat qanchalik shunchalik deb tarjima qilinadi. Gapni bosh ishlatilganligi sabab ikkinchi qismda kelayotgan qiyos sifatdan oldin ham aniq artikl z ishlatilishi kerak. 23-savol. The average adult spends 3.5 hours trading for pleasure every week. Har hafta bo'sh vaqt, yoqimli vaqtni o'tkazish uchun 3.5 soatni yoshi kattalar kitob o'qishga sarflashadi, deyapti. Bolalar o'rtacha 6 soat vaqtini sarflashadi. Demak, bu yerga so'z tanlashimiz kerak. Bolalar ko'prikdagi ot tagiga chizib olamiz. A variantni chiqarib tashlaymiz. Zos bilan zes qolyapti. Har ikkala variantni bir to'liq olib tashlashga asosimiz bor. Boisi, ikkalasi ham ko'prikdagi ot uchun ishlatiladi. Lekin zos bilan zes ishlatilishi uchun asos yo'q. Ya'ni yaqinmi, uzoqmi bizga noma'lum. Shu savolga bitta to'g'ri javob deb qoladi. Bir bilasini bir to'la chiqarganimiz sabab yaqin uzoqligini bilmaganimizdan keyin ikkita bir xil vazifada so'zni birini to'g'ri qilib ola olmaymiz. Har doim agar testda ikkita bir xil vazifada so'z tushib qolgudek bo'lsa, bir to'la ikkalasini chiqarib tashlagan ma'qulroq o'ylanib o'tirmasdan. Bu esa xato varianti o'zi yaqqol ko'zga tashlanib turar shu holatda. 24-savol. Yuqorida testda ham aytib o'tildi, ya'ni ufq tomonlaridan keyin of ishlatilsa yoki undan keyin turdosh kelsa aniq artikl ishlatiladi. E os cost bo'lyapti, sharqiy qirg'oq bo'lgandan keyin o'z-o'zidan turdosh keladi deb z variantini belgilaymiz. A javob to'g'ri, qolgani xato. 25-savolga qaraydigan bo'lsak, so'z tanlashimiz kerak. Amounts degan so'zga qaraymiz. O'zi bu bilan kelayotgan buni asosan so'z birikmasi sifatida yodlab olsa ham bo'ladi. Of amounts xato. Negaki ofdan har ikkala qismda ot bo'lish kerak. O'chirib tashlaymiz variantlar safida. On amounts xato. Et amounts bo'lmaydi. On amounts xatoligining sababi misol uchun oylar bilan lekin 10 ishlatilmaydi. Shu boisdan 10 bir to'la chiqib ketadi. Etga keladigan bo'lsak, et ham oyni ifodalash uchun ishlatilmaydi. Oylar bilan asosan in ishlatiladi. Misol uchun in July bo'lishi mumkin. In September bo'lishi mumkin, lekin 10 ishlatilmaydi, et ishlatilmaydi. Faqat yana to'rt javob saqolab bor emas, bir oydan beri degan javobni belgilaymiz. Shunday qilib, bugungi testlarimiz tahlili o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi videolarimizda qolgan testlarni tahlilini asosida tashlashga harakat qilaman. Bu kitobda 7000 ga yaqin savol bor. Albatta qo'ldan kelgancha mana shu 7000 ta testni barchasini tahlilini qilib YouTube'ga joylashtirishga harakat qilaman. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi podpisatsiya yoki obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. Shundagina birinchilardan bo'lib joylangan videolar haqida xabar topasiz. Agar video sizga manzur kelgan bo'lsa, boshqa abituriyent o'rtoqlaringizga ham jo'nating. E'tiboringiz uchun rahmat.